Hammaga salom do'stlar, biz men o'sha uchqunman. Bugun kontordan video olamiz. Ketdi. Oldinda men botlar bilan o'ynayman. Assalomu alaykum do'stlar, men Uchqunbekning akasi bo'laman. Sizlar bilan qaysi bazada o'ynaymiz? Kommentda yozinglar. Eng zo'ri menimcha hammaga yoqadigan reset bo'lsa kerak. Qani hozir men o'ynayman. Go. Bismillahirrohmanirrohim. Men bomba olaman, jilet olaman. Botlar olaman. Orqada aylanib boraman. Do'stlar, Uchqunbek zo'r o'ynaydi. Mana qaranglar, o'ynashini qaranglar. Bombalarni otib, dushmanlarni o'ldirmoqda. Uchqun yaxshi bo'ladi. Uchqun zo'r videolar oladi YouTube'ga. Menga yoqadi, lekin kuzatib boraman. Nima qilyapti? Orqaga boryapti Uchqun endi, orqasidan sheriklarga yordam bermoqchi Uchqunjon. Mana men o'ynayapman, bo'ladi, yutdim. Ikkinchi qism endi, go. Ketdi sheriklar. Menga rozi qilay, o'lib qoldim. O'lib qoldik-ku. Endi men ham bir o'ynab ko'raychi. Kim konturda eng zo'ri? Kommentga yozsin. Bilaman, menda zo'r yo'q. Men ashular bo'lsa, men ashularga yuzib tashlayman. Mendan birga bir o'ynashim do'stlar. O'ynashim qalay do'stlar? O'lib qoldim. O'lib qoldim do'stlar. Skill uzubi. Oy. Endi men o'ynayman do'stlar. Almashib o'ynab turibmiz. Sizlarga qanaqa o'ynatadi? Yoqadi, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Qanaqa bazalar yoqadi? Menga karash yoqadi, keyin jasad yoqadi, menga Minecraft boramiz aylanib, yo'lda. Men qo'rqishman. Do'stlar, Snayper dot qo'ydi. Uchqun o'ynanmayapti do'stlar. O'shaning uchun har 3 minutda anani almashtiramiz bazani. Endi esa qaysi bazani tanlaymiz ekan? Yo, labirint tanlaymiz. Do'stlar, labirint zo'r menimcha. Mayli, labirint tanlaymiz. Do'stlar, shunda ham zo'r do'stlarimiz bilan yashilmachoq o'ynaganmiz. Zo'r o'yin bo'ladi lekin. Yashilmachoq. Olg'a O'zbekiston. Olg'a O'zbekiston. Mana to'ychan qaranglar o'tirib olganini. To'chgan xo'jani bu. Qoch! O'lasan. O'lasan, qoch! Voy! Sheriklar, yordam beringlar. Jonim 22 qoldi do'stlar. Chiqib o'lib qolmay. Do'stlar, O'zbekiston uchun. Do'stlar, orqamdan qaysidir Krisa, mana qizchani qaranglar, qora kiyimli panteraga o'xshab bir ro'za qolibdi do'stlar. Aynan men o'ynayman. Sal yorug' qilamiz. O'zi yorug' ekan. Menga qal yoqadi. Bo'ldi, telefonni o'chirdi. Tinchlanib. O'ldirib qo'ydi. Endi Jamshid akam o'ynaydi. Yomon narsaga pulga tushib qolmaydi. Yo'q, mana o'yin. Yo'q. Bizon. Jamshid akam bizon oldi. Senga eng yoqadigan bizon. Jamshid akam hech yuradi, hech. Ay, do'stlar, o'lib qoldim. Hop, biz ham snayper olamiz. Makkalatamiz. Mak mak. O'zi bitta snayper bor. 5000 ni 5000 ga olamiz. Pulimiz yetar ekan. Do'stlar, yana 3 minut bo'ldi. Yana baza almashtiramiz. Bu safar Ruins 2 ni Yo'q, tanlaymiz. Ruins emas, Factory zo'r, Factory. Factory tanlaymiz. Boyagi bazada mana tanlamoqchi edim snayper, bunda tanlamadim. Keyingi safar tanlayman. Kare Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Nerede? Qo'yar. Otib qo'ydi snayperda. Qo'ydi. Uchqunga Uchqun nechinchi o'rinda ekan? 29-o'rin. Do'stlar, men birinchi o'ringa chiqishga harakat qilaman, do'stlar. O'zbekiston uchun, do'stlar. Inshaalloh. O'zbekiston uchun birinchi o'ringa chiqamiz, do'stlar. Snayperda, do'stlar, sizlar uchun snayper. Mak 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 qilaman snayperda. Mak mak. Mana. Mana snayper ko'rasizlar mana. Mak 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 qilaman. O'zbekiston uchun, O'zbekiston. Ye, do'stlar. Ana, do'stlar, gapimda turdimmi, birinchi o'ringa chiqaman deb. Gapimda turdim, do'stlar, mana o'zlaring ko'rib guvoh bo'ldilaring. Endi men o'ynayman. Shu yana tushib ketadi. Bu safar tushmayman. Zo'r o'ynashga harakat qilaman. Mak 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 bo'lib qoladi. Mahmudjon, Mahmudjon bo'lib qoladi. Do'stlar, mana shu o'yin tugagandan keyin videoni tugatishga harakat qilamiz, do'stlar. Otib qo'yibdi. Sizlar bilan Uchqunbek bo'ldi. Bugun zo'r video bo'ldi. Yana shunaqa videolarni ikkinchi qismini chiqaramiz.